Men bosimlar ko'lami kuchayib ketganligi uchun doimiy propiskam yo'q, vaqtinchalik propiskam yo'q, yashash joyim yo'q. Qizimnikida yashasam katta miqdorda jarima solishadi. Har tomonlama moliyaviy bosimlarni girdobida qoldirishdi meni. Buni men shaxsan bosh vazir Abdulla Nig'matovich Aripovning kirdikorlari deb bilaman. Nima uchun Malohat opa? Nima muammosi bor Abdulla Nig'matovichni siz bilan? Juda katta ikkita muammosi bor. Birinchidan, 2010 yilda biz televideniyadagi korrupsiyaga qarshi, o'sha senzuraga qarshi, mahalliychilikka qarshi kurashgan kezlarimizda adolat qaror topmagandan keyin Alisher Hajiyevning qudasi bosh vazirning birinchi o'rinbosari Abdulla Nig'matovich Aripov bo'lib chiqqandan keyin men hamkasb Momonova bilan Mustaqillik maydonida bosh vazirni birinchi o'rinbosari Abdulla Nig'matovich Aripovdan iste'fosini so'rab norozilik namoyishi o'tkazganman. Malohat opa, siz aytayotgan gaplarga 7 yil bo'ldi. Undan beri demak O'zbekistonda hokimiyat o'zgardi, Karimov o'lib, Mirziyoyev keldi hokimiyatga, ba'zi o'zgarishlarning guvohi bo'lyapmiz va Abdulla Aripov bugun bosh vazir, uni sizdan boshqa ham ishi bor, mas'uliyati bor deylik. Nima uchun sizga adovati bo'lsin? Nima uchun aynan Abdulla Aripov turibdi bu bosimlarning orqasida deb ishonasiz? To'g'ri, balkim Abdulla Nig'matovich Aripovni ishdan undan keyin kursisini qimirlab qolgani bizni tekis namoyish o'tkazganimizga bog'liq bo'lmagandir. Lekin baribir amalidan uchib ketdi. Bu bir. Ikkinchidan, bilasiz, O'zbekistonda bosh vazir bevosita qishloq xo'jaligini kurorit qiladi. To'g'rimi? Qishloq xo'jaligiga javobgar shaxs hisoblanadi bosh vazir. Biz nima qilyapmiz hozir Yelena O'rlayeva bilan birgalikda? Yelena O'rlayeva bilan birgalikda biz o'sha chopiq sezonida ham, paxta yig'im terimi sezonida ham majburiy mehnatga oid monitoring o'tkazyapmiz. Bu esa o'z navbatida bosh vazirga yoqmaydi. Bu birinchidan. Ikkinchidan, garchi xalqaro mehnat tashkiloti O'zbekistonda majburiy mehnat mavjud emas degan to'xtamga kelgan bo'lishiga qaramasdan men Jahon bankiga O'zbekistonda majburiy mehnat bor buni isbot qilib bera olaman. Shuning uchun O'zbekiston shartnoma shartini bajarmagani uchun kreditni to'xtatishlarini talab qilaman deb ariza yozgan Jahon bankini inspeksiyasiga ariza yozgan arizachilardan birim men, imzo qo'ygan. Mana shularning ortidan menga bosimlar mutlaqo kuchayib ketdi. To'xtatib bo'lmayapti bularni g'azabini. Qanaqa bosimlar aynan, qanaqa bosim bo'lyapti Malohat opa? O'zbekistonda, xususan Toshkentda propiskasiz yashash mutlaqo mumkin emas. Buni hamma biladi. Rahbariyat ovozini o'chira olmaganlarni nozik joylarini topib, ular berishga juda ustad farang bo'lib ketgan. Meni doimiy propiskam uzoq bir qarindosh tanishimnikida edi. 2010-yilda ham chiqarib yuborishgandi. Men 2 yil sudlashib, o'sha uyga yana vatsanerist qilganman. Hozir sizni shahardan birov chiqarib yuboryaptimi, Malohat opa? Hozir esa mana qarang, men o'zim bexabarman. O'zbekistondagi mavjud qonunchilikka asosan sud uydan foydalanish huquqi haqida qaror chiqarayotganda albatta meni ishtirokimni ta'minlashlari kerak. Ularda meni telefon raqamlarim bor, ularda meni koordinatlarim bo'lishiga qaramasdan mendan yashirin tarzda qarang, 2017-yilning 11-avgust kuni meni propiskamni bekor qilish haqida sud qaror chiqarib qo'yyapti. Men buni Chilonzor tumanidagi aver bo'limidagilar meni vaqtinchalik propiskamni ham bekor qilib tashladi qizimni uyidagi. Nima sababdan desam, sizni doimiy propiskangiz yo'q ekan dedi. Men kuni kecha bilib qolyapman va sudga borib ariza yozib, sudni tortisha 3 kun deganda qarorini qo'lga kirityapman 26 oktyabr kuni. Adolatsizlik bitta ayolga nisbatan adolatsizlik bo'lsa shuncha bo'lardi. Endi bular nima qilmoqchi? Qizimga 1.5 million jarima soldi, sen onangni vaqtincha propiskasiz uyingda yashatyapsan deb. Vaholanki o'zlari meni qo'limdan tortib olishdi bergan propiskasini. Mening vaqtinchalik ham doimiy propiskam yo'q degan gap, meni bu yerda yashashga haqqim yo'q degan gap. Men jarimalarga ko'mildim degan gapda. Bundan ortiq bosim bo'lmaydi O'zbekiston fuqarosi. Endi siz shu bosimdan ustidan Malohat opa, demak, mana prezidentning virtual qabulxonasi bor, bosh vazirning o'zini qabulxonasi bor. Murojaat qilib ko'rdingizmi? Amerikadan boshpana so'rashdan oldin O'zbekistonning o'zini rasmiy idoralariga murojaat qilib ko'rdingizmi? Men o'sha o'zimga bo'layotgan bosimlar xususida yolg'on bo'lmasa portalga bir 10 martalar murojaat qilganman. Nafaqat murojaat qilganman. Shavkat Miromonovich senatda o'tiradi deganlari uchun
shaxsan men namoyishga chiqdim. Hurmatli prezident Abdulla Nig'matovich Aripovga ayting, menga bosim o'tkazishni bas qilsin deb plakat ko'tarib, Senat binosini oldida turdim. Prezidentni xalq qabulxonasini oldida turdim, prezident divonida. Bosh prokuraturada piket o'tkazdim. Kecha Yevropa ittifoqiga chiqdim piketchilar bilan birgalikda. Hamma joyda ko'rdim, arizalar yozdim. Bilasizmi, koptokdagi arizamni ishmatga, ishmatdan toshmatga yuborishadi, yumalatishadi. Hech qanday bir ijobiy natija yo'q. Mana shularning natijasi nima bilan tugadi? Mening piketlarim va prezident qabulxonasiga portalga murojaatlarim natijasi meni doimiy propiskamdan mosuvo qilish bilan tugadi. Men majbur bo'ldim. Oxiri bilasizmi nima uchun men keldim hozir? Qarorni meni doimiy propiskadan chiqarish haqidagi qarorni qo'lga kiritganimdan keyin men nima uchun AQSh elchixonasiga keldim? Men endi hozir AQSh territoriyasidaman. Hozir bir qadam chiqsam seni propiskang yo'q deyishadi-di. Anaqa bularni pepis mashinasi ortib o'tib ketishadi-di. Otni kallasida shtraf bosishadi. Bularning muddaosi shu. Amerika elchixonasi sizga siyosiy boshpana beradi. Elchixonani o'zi deb umid qilyapsizmi va biron kishi chiqib gaplashdimi elchixonadan siz bilan, Maloha opa? Xalqaro tashkilotlar O'zbekistonda adolat degani faqat og'izda, amalda esa haqiqat istovchilarga hamisha bosim bo'layotganligini bilib qo'yishni istayman. Shu uchun ham men shu yerdaman. Ya'ni sizningcha Mirziyoyev hokimiyatga kelgandan keyin ham butun bu inson huquqlari haqidagi bayonotlarga qaramasdan, o'sha faollarni qamoqdagi faollarni ozod qilinishiga qaramasdan, majburiy mehnatga chek qo'yilish haqidagi demakki hukumat qo'yayotgan qadamlarga qaramasdan vaziyat o'zgarmadi sizningcha, shunaqami? Judayam umidim katta edi. Mirziyoyev hokimiyat tepasiga kelganda endi bizda ham peshonamizga axtob tegishi kerak deb bir necha marta ishga tiklashlarini so'rab murojaat qildim. Menga solingan noqonuniy jarimalarni bekor qilishlari haqida yozdim. Mana bu ahmoqona doimiy Toshkent shahriga doimiy propiska to'g'risidagi qonunni bekor qilishlari haqida yozdim. Shaxsan qabullarini so'radim. Hech bir natija yo'q. Shunda men tushunib yetdimki, sarobkan tilib yashayotgan ekanmiz. Men o'sha sarobkan tilayotgan xalqqa ham achinaman, tushunyapsizmi? Faqat og'izda va qog'ozda, amalda hech narsa yo'q. Mana hozirgina mendan Surxondaryodan telefon qilishdi. Men o'zim yordamga ko'makka muhtojman. AQSh elchixonasidan muruvvat tilab turgan bir paytim Surxondaryodan xalq telefon qilyapti, yordamga yetib keling. Nima gap desam, 15 yil bo'ldi gaz trubalarini kesib tashlab, tokka suriq qo'yganimizga. Lekin hozir har bir xonadonga 5 million, 10 milliondan gaz haqini to'lash haqida qog'oz kelib o'tiribdi. To'lamaganlarning mol-mulkini ijrochilar musodara qilib ketyapti. Yordam bering. Qarang, bitta men kuyganmi desam, men kun majburiy mehnatni monitor qilishyaptidan bosimlarga uchrab o'tiribman. Lekin oddiy xalqda nima gunoh? Men shuni hech kim tushunmayman. Kimnidir do'konini ogohlantirmasdan ichidagi mol-mulki bilan surib tashlaydi. Kimnidir ko'chadan ushlab qamab yuboradi. Kimnidir soqqa qo'ygani uchun arabcham namoz o'qishni bilmasa ham diniy ekstremizm allan bolalarda ayblab qamoqqa tashlaydi. Kimnidir o'g'lini olib kirib ketib, yarim soatda o'ldirib beradi. Ah, bundan ham ortiq o'z xalqiga jabr bo'lishi mumkinmi? Bu hodisalar qachon bo'lyapti? Bu Shavkat Mirziyoyevning prezidentlik paytida bo'lib turgan voqea hodisalar emasmi?